Dehqonlar, dehqonchilik bozori karam bilan kartoshkani o'rniga ekilgan makkajo'xorimizga, silos yo'nalishida ekilgan makkajo'xorimizga qurtiga va begona o'tlariga dori sepyapmiz. Oybek 007 vet aptekasini dorilardan foydalanyapmiz. Super agent qurtiga, hop, asetaplan bereke, bu ham qurtiga. Hop, Bimaster bu o'tiga, o'sha makkani begona o'tlariga. Va yana bitta zapravkamizga Deleh Ultra Arabistonda dorisi qurtga. O'sha makkani oqpasha, qurt, shunaqangi tripi shunaqalariga. Hozir biz zapravkamiz 400 litr suvga mo'ljallangan. Asetaplandan 4 ta, Deleh Ultradan 4 ta va o'tni dorisidan 1,5 litr, 400 litr suvga 1,5 litr Bimasterdan. Kuzatib boringlar, xudo xolasa. Biz o'zimiz qilayotgan dehqonchiliklarda pishkingador jarayon, ekilishdan to pishkingador jarayonlarni yuklab boramiz, xudo xolasa, inshaalloh. Kunlaring xayrli, barakotli o'tsin. Bugun chislamiz 30-iyun. 30-iyun holatiga makalarimiz chiqib chiroyli bo'lib qoldi mana shunaqa bo'ladi. Inshaalloh. Bitta o'tiga dorini sepsak, endi qo'yganiga platyota ishlov berib dorilarni solamiz inshaalloh.